Hangi devletlerde buldunuz bunu? Grecia, İtalya, Fransa, Polşa, yani çok devlet. Angliyada bir tergiyanımdan ki en kanseri turayı kırışım yaptım. Dostana ki hem hardan şoğulan yerlerde bana oturardım da olurlardı numadır. Aile, cemiyatının bir bölge. Bola ko'chada emas, oila bag'rida shakllanishini ham bilamiz. Chunki bunga hayotda misollar juda ko'p. Jinoyat yo'liga kirib qolgan yoshlarning hayotini o'rganganingizda, aksariyat hollarda oiladagi nosog'lom muhit sabab bo'lishi aniqlangan. Aksincha, bolalarning yuksak cho'qqilarini zabt etishida xonadondagi tarbiyaning ahamiyati katta. Rustam Ermatov xonadonida bo'lganimizda bunga yana bir bor amin bo'ldik. Mamlakatimizdagi yoshlarga san'at va adabiyotga berilayotgan e'tibordan to'g'ri foydalangan oila a'zolari bugun dunyo miqyosida o'z o'rni va nufuziga borgandagi xalqaro tanlovda bitta oiladan ham Robiya, ham Dostonbek birinchi o'rinni olganda juri raisi kelib skripkani vatani Italiyada, lekin o'zbekistonlik bolla kelib birinchi o'rinni olib ketgani bizga ozgina alamli. Lekin sizlarning ota-onalarga, ustozingizlarga ming rahmat. Biz Italiyada bo'lib turib, bizi farzandlarimizni sizlar kelgandan keyin qay darajada mehnat qilishligini biz o'zimizga yana bir karra bilib oldik degan gaplarni gapirishganda, buni eshitib hatto ustozi ko'ziga yosh oldi. Bizga ham bu juda ham katta g'urur bag'ishladi. Demakki, adajonim aytardilar, ko'proq kitob o'qigan. Kitob shu tarbiyalaydi, keyin shu ko'rolmagan narsalaringni shu kitob orqali ko'ra olasan, shu kartina orqali deganlar. Keyin shu kitob o'qib, adajonim aytganlarini qilib, har xil muzeylarga birga olib borardilar. Muzeylardagi shu kartinalarni hammasini ipidan ignasigacha tushuntirib, erinmasdan o'rgatardilar adajonim. Va Kamoliddin Behzod qarangki, ular Grand Prix birinchi o'rinlarni qo'lga kiritishdi. Biz bundan juda ham faxrlandik. Bizi o'zi maqsadimiz ham shu, ya'ni yoshlarimizga bilim berib, shu musiqa yo'nalishida ularni butun dunyoga tanitish. Ya'ni biz o'zbek yigit-qizlarini nima deydi, nimalarga qodirligini butun dunyoga ko'rsatish. जूता है जापानी ये पतलून इंग्लिस्तानी सर पे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये पतलून इंग्लिस्तानी सर पे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी निकल पड़े हैं खुली सड़क पर अपना सीना ताने अपना सीना ताने मंजिल कहां कहां रुकना है ऊपर वाला जाने ऊपर वाला जाने बत जाए हम सैलानी जैसे एक दरिया तूफानी सर पे लाल टोपी रूसी फिर भी दिल है हिंदुस्तानी मेरा जूता है जापानी ये बदलून इंग्लिस्तानी